Assalomu alaykum, vatandoshlar. To'g'ridan to'g'ri reyslarimiz Toshkent Moskva, Moskva Toshkent, Toshkent Sankt Peterburg, Toshkent Nijniy Novgorod, Toshkent Vladimir, Toshkent Orenburg, Tolyatti, Samara, Penza, Ryazan yo'nalishlarimiz juda ko'p, aka-ukalar. Bemalol endilikda qonuniy joylarda, qonuniy avtobuslarda hech qanaqa sarsongarchiliklarsiz reysingizni прямой amalga oshirsangiz bo'ladi. Ishonchli nomerlarimiz 93 258 80 80. Telefon qilib yoki Telegram, WhatsApp ilovalarimiz ham ishlab turibdi, aziz obunachilar. Telefon qilib bemalol joyingizni bir kun oldin onlayn tarzda bron qilib qo'ysangiz bo'ladi. Telegram, WhatsAppdan pasportingizni tashlaysiz, hech qanaqa заклад larsiz, foizlarsiz, to'lovlarsiz bemalol joyingizni istagan joyingizdan, места ngizdan joyingizni bron qilib olsangiz bo'ladi. 80 80 nomerlarimiz 24 ga 7 xizmatda, akalar. Telefon qilib bemalol joyingizni bron qilib, места ngizni band qilib, akalar, Toshkent Sobir avtovokzaliga kelsangiz, shu yerda o'zimiz sizlarni inshaalloh chiroyli qilib, uydagilarni xavotirga qo'ymasdan, абсолютно sog' salomat 2,5 kun yo'l yurib avtobusimiz Moskva metro Kotelnikiga kirib boradi. Ishonch nomerlar ekranda, telefon qo'yinglar, ma'lumot olinglar, akalar, ko'chadagi har xil avtobuslarga, har xil YouTube tarmog'idagi videolarga aldanib qolmanglar. Sog' bo'linglar.